Birlashgan Millatlar Tashkiloti AQShning BMT bosh kotibi Antonio Guterish va tashkilotning boshqa yuqori lavozimlari amaldorlariga josuslik qilgani haqidagi xabarlarga nisbatan o'z xavotirini bildirdi dedi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti vakili Stefan Dujarik 18 aprel kuni minbarda turarkan. Biz bunday harakatlar Birlashgan Millatlar Tashkiloti nizomida va tashkilotning imtiyozlari hamda daxlsizligi to'g'risidagi konvensiyada ko'rsatilgan Qo'shma Shtatlar majburiyatlariga mos kelmasligini aniq qilib aytdik, dedi Birlashgan Millatlar Tashkiloti vakili. Xabarlarga ko'ra, ijtimoiy tarmoqlarda va chat guruhlarida tarqatilgan maxfiy hujjatlar shuni ko'rsatadiki, prezident Jo Bayden ma'muriyati Birlashgan Millatlar Tashkiloti rasmiylari va boshqa xalqaro rahbarlar, jumladan AQSh ittifoqchilariga nisbatan josuslik qilgan. O'z o'rnida Birlashgan Millatlar Tashkiloti rasmiy norozilik bildirdi, chunki AQSh josusligi haqida ko'proq xabarlar paydo bo'lgan. Bu uning rahbarlar bilan munosabatlariga putur yetkazishi mumkin. The Post nashrining xabar berishicha esa Guterishning ba'zi suhbatlari tashqi razvedka nazorati to'g'risidagi qonunga muvofiq to'plangan. Bu esa xorijiy obyektlarni ordersiz josuslik qilishga imkon berar ekan.